Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Darslarni davom etamiz. Bugun konteyner haqida gaplashamiz. Konteyner nima? HTML'da agar kim bilsa, HTML'da div degan narsa bor. O'sha bilan deyarli bir xil vazifasi. Demak, bu ham widget va widgetni tarjimasini keltirib qo'yganman. Flutter o'sha konteyner klassi bu widgetlarni umumiy bo'yash, joylashni aniqlash va o'lchamlarni birlashtirgan qulay widget hisoblanadi. Konteyner sinfi bir yoki bir nechta widgetlarni saqlash va ularni bizning qulayligimiz bo'yicha ekranda joylashtirish uchun ishlatilishi mumkin. Demak, buni qutu deb tasavvur qilsak bo'ladi. Ichida har xil ko'rinishda, har xil turdagi demak, mahsulot yo ma'lumotni saqlash mumkin. Endi, demak, Flutter'ning o'zining asosiy saytida video ko'rinishida, demak, qisqacha widget haqida ma'lumot ko'rsatilgan. Dokumentatsiyani o'qib chiqishni maslahat beraman. Demak, api.flutter.dev. Demak, bu yerda to'liq ko'rsatilgan xususiyatlari, metodlar, nimalar ishlatilishi. Mana bu yerda rasmda ko'rsatilgan, demak, konteynerning ichida qanaqa xususiyat, margin, border, padding, demak, razmerlarni berish mumkin. Xullas, amaliyotda ko'ramiz. Demak, konteyner deb yozamiz. Va buni ishga tushiramiz. Demak, ishga tushdi konteyner. Hozircha hech narsa bizda ko'rinmaydi. Demak, boshladik. Birinchi nima yozish mumkin? Birinchi, masalan, rang berib ko'ramiz. Demak, kontrol rabelni bo'lsa, xususiyatlar chiqadi mana. Biz demak, rangdan boshladik. Masalan, color, colors. Nuqta masalan, pink beraylik. Kontrol S ni bo'lsa mana to'liq qizilga o'tdi, lekin bu demak scaffold widgetini ustidan qopladi. Mana buni izohga olib Ctrl S da bossam, demak mana bu turibdi. Demak ustidan to'liq qoplab oldi widgetni. Endi bunga razmer bersak bo'ladi. Yoki birorta birinchi nima yozaylik? Matn, masalan, hop child type text. Text beramiz, masalan, Nursaidov uz. Ctrl S bo'lsa, mana. Demak, Nursaidov uzni to'liq qoplab oldi. Demak, konteyner o'sha biz ishlatayotgan masalan, text bo'ladimi yoki rasmmi, o'shani to'liq qoplab oladi. Endi bunga razmer berishimiz ham mumkin. Masalan, 8 ga masalan, necha 20 50 beraylik, 50.0. Mana razmer berdik. Endi vizni bersak, masalan, bunga ham 50 bersak, Ctrl S. Mana demak, bo'yi enini demak biz 80 qilsak, bu bo'yi demak 80 ga 100. 80 ga 1000 bo'lib ketdi. Ctrl S bo'lsangiz mana. Tushunarli. Endi masalan Nursaidov uzni
Bu demek alohida widget. Bundan xohlagancha hosil qilish mumkin. Nur Saidov o'zini o'sha konteynerni ichida joylarini o'zgartirish mumkin. Uni demak padding deb beramiz. Padding masalan xususiyati bor edge instance all beramiz. Masalan olgan 50 bersak control s'ni bossam demak ko'rinmadi. Masalan 10. Demek margin degan xususiyat bor yana hozir bunu o'rtaroq qolak. Demek margin bu o'sha scaffold tan o'sha to'liq suradi bunu. Her tomondan masalan edge instance all beramiz. Masalan 100 berek. Mana o'rtaroq oldu. Her taraftan 100 razmerde. Demek suradi margin. Bunu mesela kattaroq qilishimiz kerak. Mesela 152 250 qilsam. Olga 10 beraman. Ctrl S. Mana. Tushunarli. Endi paddingni ichida mesela 20 qilamiz. Mana surilyapti. Ko'ryapsizmi? 50 içiden. Demek padding içiden suradı. Mana. Demek olmuş kılığımız. Ortaya düştü. Demek bu razmeri. Bu kayırda joylaşı demek. Scaffold'da container widget'ini kayırda kanday masofada joylaşı. Endi bunun yana qanday xususiyatlari bor? Ko'ramiz. Demak, bir o'rta buni mana to'rt burchakni dumaloq ko'rinishga keltirishga harakat qilamiz. Demak, decoration degan xususiyati bor. Box decoration. Demak, xususiyatlari nima bor? Demak, image olar ekan. Demak, shape bilan bizga box shape nuqta masalan mana circle bor. Demak aylana bu. Xato berdi bunga negadir. Ha bunga alohida rang berish kerak. Color. Colors masalan oq qilay, white. Ctrl S ni bosamiz. Xato beryapti. Bu colorni o'chirib qo'yishimiz kerak yani. Ha mana. Tushunarli. Demak bu alohida xususiyati. Mana dumaloq ko'rinishga keldi. Oq. Masalan buni qizil qilsak yaxshiroq bo'ladi. Pink. Ctrl S bosam mana. Tushunarli. Mana tekstga rang berishimiz mumkin. Mana style bilan. Demak color. Colorga oq bersam demak text style bizga nima bor bu yerda yana color berir ekanmiz. Colors white. Endi Ctrl S ni bossam mana oq rangga kirdi. Ctrl Alt L ni bossam demak kodlarni chiroyli ko'rinish keltiradi. Endi bunga bitta rasm qo'yib ko'rishimiz kerak ichiga. Uning uchun bizga nima kerak bo'ladi? Image xususiyati bor. Demak decoration image. Yani image demek bizga internetten oluşga harakat qilamiz.
Yemek. Burada rasim olsak, mesela şu konteynerin özüne kapirat URL kılığımızda. Ctrl Alt L. Ctrl S tip o zaman. Bana. Demek rasimen boyadık bunu. Yani kan ne hususiyetleri var? Kontrol demek transform degen nimesi var eken hususiyeti bunda demek matrix rotation z nasıl ben bu bana göründü bu 0.2 kısa bana bunu aylandırıp görürsek ama transformda 0.5 kısa şunlarla 0.1 bunu yakışırıp görünüşü bunu rectangle kılalımız Ctrl S'de bozsam al. Ctrl S mana tushunarli. Demak konteyner tushunarli. Demak xohlagancha demak biz o'zgartirishimiz mumkin. Hop bunda yana nima bor? Nuqta. Demak hozircha shu. Sizlar bilan konteyner demak darslar davomida yana chuqurroq o'rganib borishga harakat qilamiz. Barchaga rahmat, salom.